yangi davr bolalari bir yoshidan qo'l telefoniga o'rganib ketyapti buni man nima qilish to'g'rimi qanday usulda mm -hmm. man qilish mumkinmi qanday usulda jonim <laughs> telefon bu bizna bolani tinchlantirish uslubimizga ham aylanganda qaysidir ma'noda ya'ni siz berishingiz kerak u telefonni unga foydaliligini his qilsangiz unga foyda keltiradimi hozir yoki siz e'tibor bering unga foyda keltirish uchun beryapsizmi yoki biroz jim bo'lib turish uchun beryapsizmi ovozi o'chib turish uchun beryapsizmi yoki u telefondan u nima oladi hozir bersangiz u telefondan nimadir ololsin u undan multfilm ko'rishi mumkin u undan qandaydir ongini shakllantiruvchi mozaikalar yaratishi mumkin aqlini charxlaydigan u undan telefondan alfavit o'rganishi mumkin sanash hisob o'rganishi mumkin nimadir o'rgana oladimi bergan paytingizda shuni ahamiyatga qarating a nimadir o'rgana olmaydimi uni kengayishiga xizmat qilmaydimi u u shunchaki uni band qilib turish uchun u sizni chalg'itimaslik uchun berilgan hisoblanadi ya'ni u sizni chalg'itsa yoki sizni xolijoningizga qo'ymasa telefonni berib qutulasizda shu besh minut jim o'tirsin ozgina dam ol olay lekin aslida bola o'sha paytda telefon berilmasa u boshqa o'zini kengaytiruvchi narsani o'ylab topa oladi boshqa kengaytiruvchi narsa bilan o'zini band qila oladi biz ota onalar g'amxo'rligimiz hisobiga bu narsadan xavotir bo'lamiz voy hozir ko'chaga chiqib ketsachi voy hozir mashina yo'lga chiqib ketsachi shu ota onasi kelguncha ushlab turing yoki нянкa kelguncha ushlab turing ungacha telefon o'ynab tursin yoki hozir idish tovog'im yuvguncha turib tursin yonimda keyin birga olib chiqaman ungacha telefon o'ynab tursin mana shunaqa bo'ladida ya'ni bizani telefon berishimizdan ma'noga qarab uni berish yoki bermasligimiz mumkin